Короче, asallarimga bor, bu подарка beribdi. Ko'rdinglarmi nimaligini o'zi? Yo'q, hali. Ko'rmadinglarmi? Endi ko'raman. Qani, qani, qo'linglarni ko'rsatinglarchi. Qani, voy, mana bog'chapasi qo'g'irchoq beribdilar. Lekin mana qayda bu yoq? Qanaqa? Ha, qani, ochinglarchi. Erta. Подарка larni ochinglarchi. Faqat bunda chetroq turinglar, hech kim o'tmayapti. Qani, intizom подарка. Voy, voy. Voy. Shu qanaqa? Bitta uni bor ekan. Voy. Kiyim. Qani, siznikidachi? Qani? Bitta shokolad bor. Voy, sizda-ya, mana suvga Mana. Shokolad. Voy, nima ko'yingan bor ekan, qaranglar, bir xil. Voy, ana bayramda kiyasizlar. Xo'p. Men unaqa suv ichganman. Adam olib keldilar hozir. Ha, xursandmisizlar endi? A? Xursandmisizlar? Ha, o'zi kimga rahmat deyish kerak? Bog'cha. Yana kimga rahmat deyish kerak? Kimga rahmat deyish kerak? Kimga aytmadilaring? Ha? Bitta tabirdi. Hey, ha, kimga rahmat deyish kerak yana? Ha? Oh, shuning uchun kimga rahmat deyish kerak? Ha? Adamga. Qattiqroq. Adamga. Kimga? Adamga. Ha, nima deymiz adamizga? Kattakon ha, yanachi? Ha, qizim, специальный duoyingizdan nima derdingiz? Ha. Ha, qani, aytingchi. Adamga ko'p bo'lsa, yengil mashina olsinlar. Pullar ko'payib ketsin. Ha, kattakon. Kattakon rahmat. E, sizni sanchi ayt, adammi? Adam puli ko'p bo'lsin. Mashinalar, uylar. Ha, adamizga kattakon, kattakon. Hammamizga kattakon rahmat. Juvonlarim, xursandmisizlar?